Aynan qo'shaverasiz. Mana akalar, duvolni teshib qurdik mana akalar. Yoshim ko'ryapsizlarmi? Ushlamadimi? Abdumalikdanlar duvol teshib qurilyapti, qurildi mana xudo xohlasa. Samarqand Ishtixonaga akalar. Samarqand Pastdarg'omga. Samarqand Pastdarg'omga qurildi. Nasib bo'lsa akamiz tandiri zo'r chiqsa, yana kredit bo'lib qolamiz, заказ qilamiz. Xudo xohlasa. Abdumalik akamiz tandirlari mana Namangandan kelib, haqiqatdan rosa ekan hammasi o'rnatib beryapti. Bexijolat заказ summalar taylab beruvdik. Aytgan vaqtiga keldi, mana tandirimiz qurib bitkazib, Allohga shukr, qo'llar dard ko'rmasin, yoqib yubordi. Omad hammaga gruppaga. Aytgan kezniga hammaga omad mana. Akalar mana Abdumalikjon tandirlari. 15 15 nomerimiz 93 820 15 15. Yolg'on, shaqillashiga kirmaydi. Abdumalik tandirlari. Duvolni teshib qurildi mana. Men yolg'on shaqillash ekanman-da. Shayxon akamni ham qo'yamiz. Mana haqiqiy usta, o'ta hozirgi paytda o'ta trend. В общем, tandirni mana shu akamiz qurdi mana girbonni mana sanchib qo'ydi akalar. Mana yetib qo'ydi desa ham bo'laveradi akalar mana. O'ta asaldan asal girbonni yorib yuboradi lekin. Orqasini men urdim, lekin sal qiyshiq bo'lib qoldi, e'tibor bermaysizlar akalar. Abdumalikjon tandirlar mana. Abdumalikjon. Akamiz mana Qashqadaryodan ekan. Молодец. Abdumalikjonga telefon qo'yasizlar. Nomerimiz 93 820 15 15. Abdumalik tandirlari O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor. Hammaga omad.